Robotı konçok sınıdı. Tongi saborlarını rozi etken damlar, tınakim kül bursun hayat ingizde, yakşı koyi, aştoy, yakşı bayramlar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum hanımlar ve canablar, aziz yurttaşlar. Dobri vechir, dragiye dami gospoda. Assalamu alaikum dostanay aziz, nuru dide tavcizar kuşamadeton. Assalamu alaikum, yaşlar ulu, qadamlar kutub bolgan aziz otaforlar, hamda hurmatli onaxonlar. Mana bugun muhtasham bog' shamol atalmish to'yxonamizga tashrif buyurishimizning asosiy sabablari bo'lmish Mamatov Qurbon Murod hamda Murodova Shahnozaxonlarning farzandlari bo'lmish Sardorbekni bugun sunnat to'yi. Qolaversa Gulnozaxonimni 13 yoshlik mucha to'ylari. Qolaversa mana shu Gulnozaxonim prezident o'quvchisiga aylangan ekanlar. Albatta mana shu marosim bilan har ikkala xonadonni Mamatovlar xonadonini qolaversa Murodovlar xonadonini to'ylari bilan muborak bo'ldi demas. Mana shu qizimiz Gulnozaxon nasib bo'lsa kelajakda prezident maktabida ta'lim olar ekanlar. Nasib bo'lsa oliy o'quv yurtlariga o'qishlarga kirsinlar u. Albatta diplomlarini shaxsan Allohdan so'rab qolamiz. Qolaversa Sardorbek ham o'zsin, ulg'aysin, voyaga yetsin. Kelajakda mustaqil O'zbekistonimizga kerakli yetuk kadr bo'lib yetishni Allohdan so'rab qolamiz. Yana bir bor to'y egalariga to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Farzandingga tortiqdir joning. Nonga to'lsin oq dasturxoning. Pok niyatda kelsin mehmoning. Boshing to'ydan chiqmasin ilm. Ayollaring mehri vafoli, xur qizlaring ibodat xayoli, kuning o'tsin bir xush navoli, boshing to'ydan chiqmasin ilm, dardlaringga bo'lib darmoning, mard yigitlar bo'lsin xalqoning, ota bo'lsin shu mard o'g'loning, boshing to'ydan chiqmasin ilm, qizi yo'qqa bir go'zal qiz ber, o'g'li yo'qqa qolguvchi iz ber, beraman deb Tangrim haq so'z ber. Boshing to'ydan chiqmasin ilm, farzandlaring ahdini ko'rgan, ham kelinlik, ham kuyovlik baxtini ko'rgan va ilohim taxtini ko'rgan. Boshing to'ydan chiqmasin ilm, farzanding bor ising to'la nur, g'amxonang bor qalbingda g'urur, dildan yonib kuylaydi nargis. Boshing to'ydan chiqmasin ilm, azizlarimiz boshimiz to'ydan chiqmasin. Topganganimiz faqatgina yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin deymiz-da. Davramizni ochiq deb e'lon qilamiz. Albatta davramizni sizlar bilan birgalikda bir gulduros qarsaklar chalgan holda to'y tantanamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Albatta davramizni ochiq deb e'lon qildik. Davramiz ochiq. Davramizga qo'yilgan barcha noz ne'matlar faqatgina sizlarga muntazir. Bugungi to'y tantanamizni juda ham bir ajoyib o'tkazish uchun nafaqat Olot tumanida, qolaversa Buxoroi poytaxtimizda tanilib ulgurgan xonandamiz, O'zbek konsert estrada mashhurining xodimi, jonli ijro sohibi Umidjon Saidov boshchiligidagi bir guruh san'atkorlar, qolaversa bir umr video tasmalardan qurlaydigan Artur Sinema studiyasidan bir nechta video dasturchilarimiz, qolaversa davran olib borish uchun men Nargis bugun xizmatingizda bo'ladi. Kezib qancha millat elatni, ko'rib qaytdim turli odatni, topolmadim jonga rohatni, ona yurtning bo'yi boshqacha, o'zbegimning to'yi boshqacha. Siz ham kelib yayraysiz birdan, unutingiz nima tashvish ham, bo'lolsangiz siz bizga hamdam, uning navo kuyi boshqacha, bir azizlar olotniklarning to'yi boshqacha. Qani endi bir guldiroz qarsak olotchasiga so'ragan bo'ladi bor shu keling bor gaplarni qo'yaylik joyisiga. Keling,